alaykum qadrdonlar, hammaga xayrli kun. Va bugun 20-aprel Termiz shahridan Sulton xolosa ishlarni boshladik. Termiz shaharda ma'lum bir joyga boramiz, keyin filialimizga boramiz. Filialimiz albatta Jarqo'rg'on tumanida. Uni ham sizlarga obzor qilib berishga harakat qilamiz. Hozirgi kunda Jarqo'rg'on tumanida filialimiz ish olib boryapti. Yana qo'shimcha ma'lumot sifatida aytaman. Texnikalarni narxi hammasi filiallarda ham, markazda ham bir xil. Bemalol kirib xarid qilsangiz bo'ladi. Nasib qilsa bugun kechga sizlarga filial haqida ma'lumot beramiz va ertadan fermerlarni, bizdan texnik olganlarni hol-ahvolini so'rash uchun yo'lga chiqamiz. Hozir Termiz shahri ichidamiz. Termiz shaharda birinchi marta bo'layman. Nasib qilsa shu joyi infrastrukturasi, bu joyda qishloq xo'jaligi uchun kerak bo'ladigan narsalarni ham imkon qadar o'rganishga harakat qilaman. Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib boruvchilar, obunachilarimiz. Bugun mana Surxondaryo viloyatiga safarimiz boshladik. Bizni asosiy bitta filialimiz Surxondaryodagi Jarqo'rg'on tumanida. Hozir shu filial haqida ma'lumot, joylash joyi, sotuvchilari kim, nima texnika bor, hammasini sizlar bilan ulashishga harakat qilamiz. Maksimalni surxondaryoliklarga, umuman Surxondaryoga qaysi viloyat yaqin bo'lsa, qulay bo'lsa, shu viloyatdagilar ham bemalol kelib shu joyda xarid qilsa bo'ladi. Hozir bu orqamda turgan hamma texnika traktor bor, shu bizning filialniki. Bu joyda hozir o'zimizning menejerlar bor. Yusuf aka, Shahriddin, ular bilan ham tanishtiraman, nomerlarini beraman. Kelib bemalol Toshkent bilan Surxondaryo, umuman respublika barcha hududi shart-sharoitda narx hammasi bir xil foydalansangiz bo'ladi. Qadrdonlar, hozir sotuvchilarimiz yonimizda. Bu joyi mesni xalqi, bular nima deydi, o'ziga yarasha qobiliyati ham bor, bu joyni yaxshi biladi. Bu joyni biz o'zimizni shaxsiy mijozlarimiz ham juda ko'p. Ko'pchilik o'ylarkanki, Surxondaryoda boshqa narx, Toshkentda boshqa narx. Mana men videoda sizlarga va'da beryapman. Nasib qilsa videoda va'da beraman. Video orqali bemalol bu joydan ham Toshkentdan ham so'rab ko'rasizlar. Hammalar har bir viloyat uchun bir xil. O'ylamanglar, bemalol kelib shu joyda yoqqan texnika xarid qilsangiz bo'ladi. Daje Toshkentda yo'q. Eksklyuziv modellarimiz bor ekan. Ko'k rangdagi 82 bir traktordan ko'rib qoldim. Biz o'zi u traktor so'raganlar ko'p ko'k rang. Daje shunaqa holatlar bo'ladi. Markaziy ofisdan ko'ra bu joyda yaxshi sharoit bo'ladi. Hozir endi bolalar bilan tanishamiz. Xo'p. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Gapiraverasiz. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, hurmatli traktor bor o'z kanal kuzatuvchilari. Bizani Surxondaryo filialimiz. Lokatsiyasini tushuntirib o'taman. Agar imkon bo'lsa yo'l yuziga chiqsak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi albatta. Yo'l yuzda turib bitta bosib tushuntirib, chunki baribir sizlar bilasizlar, men birinchi marta Surxondaryoga kelishman kerak. Shu chiroyli tushuntirib bersak, kelgan mijoz polni Surxondaryo, yana qaysi viloyat yaqin Surxondaryo? Qashqadaryo yaqin. Qashqadaryo ham kelib olib ketish mumkin. Ha, Qashqadaryo, Tojikiston. Samarqanddan kelib Surxondaryoga olib ketishdi, shu xabaringiz bo'lsa, o'zingiz bilasiz. Qanunda yo'l yuziga chiqamiz. Ko'laman texnikalar, bu yo'l yuzi ushbu ko'rib turgan konteynerdan qilingan bizning ofisimiz. Bu joyga aka choyxona nomi nima?
O'ta choyxonasi. O'ta choyxonasi. Ha, arentir o'ta choyxonasi. Siz tushuntirib bering o'zingiz bu yo'l tomondan ham, bu tomondan ham. Hurmatli mijozlar, mana bu M41 yo'nalishi, Termiz Sarasoy yo'nalishi. Bu tomondan kelishda arentir Termizdan Jarqo'rg'onga kirib kelsa, Jarqo'rg'on postkaydan o'tganingizdan keyin 300 metrdan keyin o'ta choyxonasi, eski basen joyi. To'g'ri, o'yada M41 yo'nalishdan Sarasoy Termiz yo'nalishida Jarqo'rg'onga kirib kelaverishda Jarqo'rg'on postgayiga yetmasdan 500 metr mana o'ta choyxonasi o'ng qo'l tarafda joylashgan. Sarasoy Termiz yo'nalishida lokatsiyamiz. Tak, Termiz Sarasoyga kelishda chap qo'lda. Aka, texnikalarni assortiment haqida ham ma'lumot berib o'tib keting, keyin pastda ko'rsatamiz har bittasini. Ha. Texnikalarimiz hamma texnikadan nimamiz Weberlarimiz bor. Toshkentda nima texnika bo'lsa, hammasidan yetkazib beramiz, bu yerda yo'qlarini ham. Hozir asosan bor texnikalarimiz mana shu yerda mavjud. Bizga bo'ladigan talab bo'ladigan texnikalarimiz hammasi shu yerda mavjud. Xudo xolasa, bu yerda yo'q texnikamizni ham uzoq bir kunda yetkazib beramiz. Qadirdonlar, hozir bu joyda bor agregatlar, texnikalarni tanishtiraman. Narx-navosi ham bir xil. Hozir shu Toshkentdagi bergan narx-navoyim, bu joydagi hammasi bir xil bo'ladi. Bemalol kirib xarid qilsangiz bo'ladi. Hozirgi kunda mavsumiy texnikalar, misol uchun ko'pchilik o'xa so'raydi. Mana undan bor, bemalol. Yonida apreskvitel bor, 600 litrli bor. 22 million Toshkentdagi bilan bir xil. Bu joyda prespad borimiz bor. Kechagi qo'ygan videomda qancha narx aytgan bo'lsa ham, bu ham xuddi shu. Agar imkon bo'lsa shu videodan keldim deb Jarqo'rg'onga kelsanglar, shu texnikani skidka qilib berishadi 205 milliongacha. Bu men videoda sizlarga isbot tariqasida aytaman. Mana sotuvchilarimiz guvoh, 205 million qilib berasiz prespad bor ekan odamga. Biz nomimizda 215 205 million qilib berasiz. Bu filial ochilgan uchun odamlarga bo'lgan bonus. Prespadbor haqida ma'lumotini videoga qo'ydim, bundan oldingi videoda odamlarda bor ma'lumoti. Qolgan ma'lumotlarni kelib sizlardan olishadi. Xo'p, bu joyda yana keyingi assortiment narsalarimizga o'tamiz. Yurdisor firmasini o'zingiz ko'rib turgan edik, Ermo, ya'ni razbrasviteli. Bu joyda pnevmatik selkalarimiz, shu Toshkentdagi bilan bir xil, 160 million so'm skidkada. 100 so'm ham farqi yo'q. Deyarli chegirma bo'lsa bo'ladiki, umuman boshqa farq yo'q. Keyingi texnikamiz SK 354 Yuto. Mini traktor so'raganlar uchun ham bu joyda menimcha mini traktorga ham talab bor. Mini traktorga talab bor, chunki eshitganman, dehqonchilik, kichik-kichik tomor xizmatlari ham juda ko'p. Mini traktorimizga kultivatorlarigacha mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Rotorning kasilka, ko'pchilikka qiziq bo'lgan mavsum boshlandi. Rotorning kasilka 1.95, 1.65 ikkalasi ham bor. Narxlari qancha deb aytdinglar buni? Narxlari 35 millionga 32 million. Ko'rdinglar, Toshkentdagi bilan bir xil, masalan, sotuvchilarni o'zidan mana to'g'ridan to'g'ri so'radim, 35 millionga 32 million. Yurdisar firma kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Sizlarga aytgan eksklyuziv modelim mana 82.1 balishni mos bez konditsioner. Ko'pchilik so'ragan, hozir bilasizda hammasi konditsioner bo'lib ketdi. Texnika soz, ideal holatda kelib bemalol ko'ringlar. Bu yerda 80X traktorlarimiz mana. Menimcha 10 ta atrofida turibdi. Yetarlicha. Agar qanaqa model kerak bo'lsa, ya'ni bemalol so'rasangiz bo'ladi, yetkazib berish biz kafolatini beramiz. Bu joyda mana kukuruz bo'lishni, ya'ni makka jo'xorini slyoz qiluvchi apparatimiz bor. Ikki qatorligi bor, xolisli bir qatorligi ham bor. Talab bo'lsa, aytgandek bir kun ichida yetkazib beramiz. Xo'p, narxi 165 million so'm. Buni narxini yana bitta price listdan qarab aytib berasiz, lekin men oxirgi marta ko'rgan 165 million so'm edi. Keyingisi 952 konditsioner bilan qizil variant, mana bu ham bor. Deyarli barcha eng hadovoy modellar hammasi bor. 12212 bor. Xo'p, 10251, 10252 bu ham bor. Xo'p, bu joyda 82.1 oddiysi konditsioneri bilan bor. Xullas, akalar,
ko'rib turganingizdek hamma modeldan bor deyarli. 892. Oxir ort mana bu yoqda oxirgi qatorda 892 2 ham bor ekan. Ko'rganlarga ma'lumot tariqasi yetkazib, hammasini yuborib qo'yasizlar. Xullas aka-ukalar, qadrdonlar, deyarli barcha model bor. Surxondaryoga ham xudo xolasa tuning qilib ham yetkazib beramiz. Bemalol kelinglar, savdolashinglar, imkon bor shu joyingizda ham shu tonirovkalarni qilib berish harakat qilamiz. Endi hozirdan sirozi va'da bermayman. Agar 1 kun, 2 kun razinsa qustursanglar, yuboramiz texnikani bemalol tonirovka variantiga ham, tuning qilingan variantiga ham olsanglar bo'ladi. Xullas barcha texnikalardan bor. Bu aka-ukalarimiz biz o'zimizni sotuvchilar. Shahriddin, Yusuf aka sizlarga xizmat ko'rsatishadi. Bu joyi o'zini mesning odamlardan, bular hammasi nima deydi, qishloq xo'jaligiga taalluqli insonlar. Xudo xolasa nima savol javob bo'lsa, ushbu video orqali ham, bundan tashqari ham bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Joy tushuntirdik, lokatsiya tushuntirdik. Sizlardan bitta like, bitta podpiska i qadrdonlarga yuborib qo'yasizlar. Akani bir ozgina sizlarga yana bir ma'lumoti bor ekan. Adres Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumani. Lokatsiya Jarqo'rg'on tumani Poskayga yetmasdan O'to choyxonasi. Anqumalar. Yana qayta mana tushuntirib berib o'tib ketilyapti. Savol javob bo'lsa akalar nomerini qoldiraman. Nomeringizni aytib boring sirozi. 88lik 138 3900. Tayiga ham yozib qo'yaman videoni. 138 3900. Shu nomerda shu ikkalaringizga ham bog'lansa bo'ladi. Bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumot bemalol savdo plashatkasini yoniga kelib olsangiz bo'ladi. Shu ikkala inson sizlarga xizmat qiladi. Bizdan xizmat, sizlardan albatta taqdirlash bo'ladi.